Og'a, Zamonati ishonasiz. San nida pastda xudo yer bo'lsa shu ekansan san. Aytmang, aytmang, og'a. Tushganing. O'zimiz xizmatdamiz shu Endi yerda. Nomer aytib o'tamiz: 95 dan 316 45 55. Manzilimiz Xazar sentrida. Bu yerda o'zi холодильник ustaxona bor. Odam keldi, yatishini qaraq endi. O'zi akşam kelib turib, buna bu yatishma bu. Turkani Oydinmisiz? Sen bilan birga обзор etamiz do'konda yangiliklarni. Turg'izib beraymi? Dim yomon ekan. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. YouTube'da ko'p vaqtlar sizlar bilan ko'rishmadik. Endi do'konimizda ko'p yangiliklar bo'ldi, toza tovarlar keldi, narxlarimizni arzonlatdik. Shular bo'yicha sizlarga ma'lumot berib o'tishdamiz. Bu yerda toza sport anjomlarimiz ham keldi. Yatishini qaraq endi. O'zi akşam kelib turib, buna bu yatishma bu. Turkani Oydinmisiz? Sen bilan birga обзор etamiz do'konda yangiliklarni. Turg'izib beraymi? Dim yomon ekan bu, og'a, ishonasiz. Zamonati nida pastda xudo yer bo'lsa shu ekansan san. Aytmang, aytmang, og'a. Tushganing novvoz ekan bu, donishdingmi? Bu sport anjomidim odam uchun foydali beriladi. Yengil kuchda yengil oldim man, og'a. Dim ajoyib ekan bu, og'a. Ha, Kim belinde ağrı koza грыжа pujasi ham davo ekan bu ish. To'g'ri lekin. 15 minut dam olib yotdim. Bir ikkalasi toza ekan. Bilaman axir, bu do'kondagi yangiliklar bilan tanishtirish Buyuk bo'ldi bu ish. obunachilari. Ya, har xil Xuddi shu sport bu. Anjomlari bor, obunachilar. Ha. Kelib bir pasportda bo'lib to'layli asoslar bo'ladi. Ya. Velotrenajyorlar bor, беговой дорожка lar bor. Keyin eng zo'r joylari televizorlarimiz, konditsionerlarimiz dim arzonlab qoldi. Telefonlarimiz ham chegirmalar bor. Gel, Diyorbek. Konditsionerlarni ko'raylik. Narxini javob deb yopishtiribsizlar buni. Ha, narxini javob, og'a, bu narx kamdan kamidan topasiz yo topmaysiz bu narx, og'a. Ha. Zavod baho bor. Yana avval 6 million 303 ming so'm sotilgan, hozirda 5 million 42 ming so'm. Тем Javob. более Ishi video Avvalon. Qo'yilganmi, video qo'ygandan keyin ham ya 5 minutlik uchun bu 10 minutlik uchun demaysizlar. 100% vaj bu, durada vaj bu. Avvalon. Tasholmaydi bu vaj. Ishi narxi yaqinlashtirib bering. Operatorimizni iltimos etamiz. Ishi narxi ko'rib qo'ysalar, ishi narxidan yana законный olib keladilar. Ko'ngillar do'q qilib, o'rnatib, ajoyib etib beramiz, o'zini yetkazib, hamma ichida oladi. 12lik ekan bu. Keyin bu yerda 2024 versiya bor. Bu avval 7 million 891 ming so'm sotilgan. Aynen. Hozir 6 million 313 ming so'm. Aynen. Avalonlar hammasi shunday narxini javob deb yopishtiribdilar. Zo'r. Narxlar dim arzonlab qoldi. Boshqa konditsionerlarimiz ham bor. Kelib bemalol xohlasangizlar 3 oy bo'lib to'lang, xohlasangiz 6 oy, 12 oy, xohlasangiz ustunda pulini to'lab olib keting. He. Установка mizdan ha. Avon, avon. Shu narsa Yetkazib haqida berish to'liq hamma ma'lumotga ega ishida bo'ldim. Ishida ko'rib ketgangiz uyingiz ham ishini yo'lib yetib boradi. Xo'sh olib hech yeri kirilmay, kirchilmay boradi. Agar muammo bo'lsa, ishidan yana biri tozasi boradi izindan. Siz успеть etmaysiz. Ish qilib eng zo'ri наоборот bizlarda xalq o'ylagan holda boshqa hozir bilasizlar o'zingiz dim yaxshi konditsionerlar, холодильник lar, televizorlar yoz oyi o'ta katta baholar bo'ladi. Bizlarda наоборот xalq o'ylagan holda yana zavod baho bilan bir eng oxirida kelsangizlar ham ko'nglingiz do'q bo'lib rozi bo'lib chiqib ketasizlar, boshqalar aylanib ko'rgan taqdirda ham solishtirib ko'raverasizlar. Servis garantiyalar ham bor deysiz. Hammasi bor, hammasi bor. Ko'ngillar do'q bo'ladi. Bir kelib xarid etgan odam umrlik klient bo'lib qoladi deb gapman, javob berib bilaman. Shunga klientlar kelib turibdi hozirdan ham, uchun bizlar ma'lumot bermaysizlar, ulgurib bo'lmay turibdi. Bu yerga kelib уже kirgan odam olib borib bering, qo'yib bering, dim zo'r ekan, axir buni deydi boshqa puldan ko'ra sizlardan uchun arzon, boshqa maya hammasi garantiyalar bilan ko'ngillar do'q qilib so'nib ketib turibdilar. Hammasi ajoyib. Endi bir yondan aylanib chiqali. Ya konditsionerlar aytdi. Televizorlar ham shu neda bo'lib Televizorlarni turibdi. ko'rali. Dim katta darajada bo'lib turibdi, narxına javob bular ham. Qo'ldan ketmasin deb. Avang, bular shunday deb turibmiz. Talab ko'pdan hozir bilan yaqinda jahon chempionatlari bo'ladi. Operatorimiz yaqinroq kelishini talab etaman. Ishni arkan kelib, Ag'a, Xorazm jahon chempionati boshlanadi. Ava. Chempionlar ligasi finali bo'ladi. Talablar dim oshib ketdi bu televizorlarimiz. Lekin biz talablarni olib turib, narxini ko'tarmadik. Наоборот, yana tushirib qo'ydik xalq Tushirdik. o'ylagan holda bu hammasi. Bu vajlar nesiya, ham desa oylikli, oyliksiz hammasiga ketaveradi hamma ish. Dim Keyin bular har xil размер i bor. Endi chempionatda aytdik-ku. Ha, katta Chempionat bo'lgandan keyin jo'ralar bilan olib, Ha. Kattaroq размер dagi televizorlarda futbol ko'rish xohlaydi Бюджетный ko'pchilik. Variantlarimiz ham bor. Narxlari arzon, har xil brenddagidan bor, размер lari ham 32likdan 100likgacha bor. Xohlaganlarni oldirib beramiz. Variant Narxlarni ko'p, ko'ring, variant ko'p. arzonlab Undan qol. ko'ngillarda o'qilsin klientlari ko'rib turib, "Ebe televizor ko'rib keldim YouTube'da. Nechun bu televizor yo'q?" deb aytmaysizlar, ha, biza akkab to'ldirib qo'yamiz. Agar topolmasangizlar ham olib beramiz. Zakun shu aytgan keladi, katalogda ko'rib uyingizga aytib. Keyin холодильник laringni muzlatgichlar, Ilhom aka. Dumzor olib turibdi, hamma operatorimiz yaqinlashtirib ko'rsatib, avval chason bor, buni bahosi 3 859 000 so'm, hozirdagi narxi 3 396 000 so'm. Bu narxini yaxshilab yodingizda qo'ying. Bugun ko'rib turib, hozir ish video olingandan keyin bu narx o'chib ketmaydi. Ish narxdan bo'ladi. Ertaga kelsangiz ham, so'nggi kun kelsangiz ham yana bir bular budjetli variantlarimiz. Agar yo'q, man uka yaxshi vajbaman, yaxshi vaj ishlab o'rganganman desangiz, yana Premier hozir ходовой bo'lib turgan vajda, yana Samsung, bulardan ham yana законный vajda bo'lib turib, bonuslar chiqarib beriladi. Qolgan xaridingizga qarab закон ko'nglingizni qo'lib ketadi. Yana bu yerdan boshqacha vajda bo'ladi. Gel. Gel operator. Demak, bu vajda bo'ladi yana. Ishdan navbatchi mina. Demak, bu nemis texnologiya bilan suv salqin bachak bo'lib, buzni suv urib berasiz yozda yurakka. Ajoyib deb ochadidan bu. Ko'nglingizni qo'lib ketadi ish qilib. Hammasidan ajoyib bo'lib, hamma tavsiya etasiz bu yerdan olsangiz. Yana Beko, Goodwill, Artel, yana arzonroq aksiyalar, bundan ham yana bahosini ko'rsatib o'ting. 8 071 000 so'm sotilgan, hozirgi narx 7 102 000 so'm. O'ta shokolad narx bu da, Ilhom aka. Boshqa yillar bilan solishtirib kelgan taqdirda ham ishida olib ketadi odamlar 10-15 variant. Yana ham keldi aytgan, обед da keldilar issida. Azonda yurganim bolam dedi, ichida ko'rdim dedi, ish vaj dedi, dim yoq qoldim deb olib ketdilar, yana bola yetib beradi, xudo xohlasa tuzib berdilar. Endi yana Premierdan boshqacha varianti. Qo'shish kerak degan klientlarimiz uchun ina. Ishchan ochib bir qator ina. Bu boshqa jahı baribir. Endi yana fresh zona deydi. Bular ham ochib yana bular endi keyin ochiladi. Ajoyib ajiblardan ko'rsa telandan. Mazalati. Uni скотч tut degan bizni bilmay, klient o'zi bo'lsa boshqacha oladi deysanlar. Ajoyib. Hadi iPhone paketini ochgandan keyin televizor ishlatib, nima deb ishlayib berasiz. Mazalati uyda toza xonadonlarda. Ina. Avvalon yemina ходовой, buni biladilar buni. Ina. Bilgan Bundan biladi boshqacha buni. odam bular ina. Motorni Baholardan 10 yil garantiyasi bor da buni. Baholardan avvalambor. 10 yil garantiya motorni. Ha. O'zini servis garantiyasi 3 yilgacha. Sensorlari ichini ko'rsatmang ichini. Ina ishlar. Bundan boshqacha ishlangan emasdan bu. Молодец, Diyorbek, 2 kun, yening 2 kun bo'lsan ham Ina. нормальный ma'lumotlarga ega bo'libsan. Xudo xohlasa, Yaxshi, to'la. inshaalloh. Ko'pchilik talab etibdi bu yerga kunda. Buni o'rganmasligi iloji yo'q. Ilhom aka. O'ta katta talab bo'lib turibdi. Demak, yana bu yoqni endi xudo xohlasa bitirib tashkil bo'ladi, boshqa yerda bo'ladi, to'y tomosha bo'ladi, misol uyda yaxshi kunlar bo'ladi. Bu chekka vajamiz ham bo'yin. Katta assortimentdan ko'zsiz bering, DJlar ham tavsiya etamiz bu yerga. Sifatini javob chiqarishini, boshqasini. Yana narxlar bilan solishtirmang. Skladdan Bir ham qator, bir qator. hali har xil turlaridan bor buni. Mikrofonlar ham bor buni. Qisqacha kamroq olib chiqib qo'yilganda. Bemalol do'konga kelib ko'rsalar bo'ladi. Ilhom aka. Jo'nki bolalar uchun ham bir законный vajlar bo'yna. Ava, Mashina avtotovarlar. qiziqaman. Düzama, lekin sal bir vaja olsam, bir vaja pulim yetmaydi debdi degan bolalar uchun ham yana katta imkoniyat yaratilib turibdi. Biz yana keling, operator. Magnitofonlar qaranglar, Pioneer deysizmi, har xillardan bor, yomonlardan. Mana pullarni ham ko'rsatib bering, yana 12 oy muddatli to'lovlarni ham ko'rsatib bering. Dumzo'rdan bu vajlar. Ya bir magnitofon olsam, bunga pulim yetmaydi debdi, monitor qo'ysam ish bo'ladi deb savol beradilar ko'pchilik. Yana ishining bizlarda variantlar ham 12 oy, oldin maksimum bo'lib to'lash xizmatlari 6 oy, 3 oy o'zini pulini. Bir dagi yana rullarimizni ko'rsatib bering yana. Demak, vaj bo'lay yana. Mashina Muhammad Jamshid. Gaz, gaz. Mashinadan boshqacha вид berib turadi bu Mers yana emblema. Demak, Ilhom aka o'zingizdan bir baho berasiz yana. Yo, zo'r, zo'r. Hamma Sifatidan joyda gap yo'q, tamom. Tuzib beradilar. Okey. Yana bu rullarimiz ham trendda. Bular ham boshqa yerlarga qaraganda yana original vajdan, original Malibu rul bu. Ya'ni O'zbekiston emas. Ajoyib vajda bitin. Ko'nglingizni o'qilib ketadi. Kelsangiz o'zi xizmat ko'rsatib, xo'shlaydi, ustanib keladi, ko'nglingizni o'qiladi. Чехол lar ham bor keyin ko'pchilik bu ham qiziqadi. Har xil assortimentda mashinani yana moslab, agar Har xil mashinka bor. Bedagi to'g'ri kelmadi ma uka, boshqa yerga kelib ko'rsat desangiz, undan ham bor, выбор dim ko'p. Bu yerdan ko'rsatmang. Gaz plitalar endi Dunyo mo'jiza bo'ladi. Ko'pchilik ayollarimiz qiziqadigan mahsulotlar qatoridan bu duxovka deysizmi, gaz plita deysizmi, bu yoqda полуавтомат kir mashin, keyin пылесос larimiz ham har xillaridan bor. Oqshom Bir o'zida to'layli- 6-7 пылесос sotdik. Bu eng zo'r joyi shuncha jalmaqa pulim yo'q deydiganlar bor. Ha, shu Bir aytdim. pasportda o'zini men shu imkoniyat aytdim, ha. bo'ladi 6 oy, 12 oy. Ha, ana. Eng zo'r joyi 6 oy, 12 oy, endi oylik to'lov kamroqdan chiqadi-ku. Ha. Shuni 6 oy, 12 oy olib turib, 6-7 jot ketadilar. Vaqtini oldin yopib tashlasalar, Ha. to'lagan oylarida foiz olinadi, qolgan oylar foizi qaytib ketadi. Bizlar uni Shuni zo'r mijozlarimiz ham imkoniyat. biladi. Shuni sevadi, ko'ngillarida bir kelgan odam 4-5 marta kelib olib ketadi. Ham endi bonuslar ham bo'ladi axir. Ba'zi Bonuslar joylarda. albatta bo'ladi. Ha. Bonuslar bizdan zo'r bonus bo'ladi. Sizga xizmat etadi, u yoqqa borib turib, ey. Aldab ko'z bo'yamachilik bo'ldi bu demaysiz da. Xursand bo'lib, ömürlikka xizmat etadi bizlar bonuslar bo'ladi. Pichoq набор larimiz ular bir qator ko'rsatib o'tamiz. Ilhom va donish bu ishlar bilan. Endi eng zo'r joyini aytib o'tadigan bo'lsam, birinchi navbatda baribir sifat. Sifat, Sifat ku. Sifat gaplasin bizlarda. Sifati Bizlar buni aytib 100% sifat gaplasin. garantiyali narsa. Sifat gaplaydi bizlar. Sifati dim yomon. Ba'zi bir joylarda, misol uchun, bir dona gaz plitasi yonida bu kir mashina qo'shib turibdi, пылесос qo'shib turibdi. Lekin bir Bizada endi uni bunday mendan narsa qarasan yo'q. topolmaysiz. Ha, Bizlarda servis garantiya garantiyasi yo'q uni. Salomat bo'ling. Sifat baribir Garantiya boshqacha. beradi, Birinchi bular. o'rinda sifat turadi. Ha. Galaringina. Yana qarang, operator ina. Buni chakka bu yana choyniklar har xil ina. Bu yoqda yana blenderlar hozirda endi ketadi-ku. Natural yana Tinnob aytadan bolalar uchun ham ajoyib ajoyib bular. Bosib beradi, ajoyib deb kokteyl nurib yotadi. Ajoyib g'o'z qo'shaman, nav qo'shsam, beradi. Bu narxlar bilan tanishtirib berasiz bir qator. Keling. Narxlarni ham ko'rsatib o'ting. Bu yerlar. Hammasi ko'rsatib, xo'shlatib. Demak, yana соковыжималка lar bu har xil yana yejiniki sifat ilojidan bular brend hammasi bu yana. Demak, yana demak boshqa bu. Mevani diqib berasiz tebidan yetadi. Tebidan сок ni olib 4-5 tona buzni solib berib stakana yozini yomon ketadidan makkachadidan bu yerlar. Ходовой yerlardan bular. Shundan bir 6-7ni satdik o'xshaydi. Yoz kelar, issi boshlanadi. Mana bu yana har xil variantlari bor menda. Imkoniyat ko'p. Narxlar bilan ko'rsatib berasiz. Endi O'zi bu yerlar bilgan biladi. Ha. To'g'risi. Yana o'zimiz mahsulot Artel O'zbekistonki. Hammasini garantiyasi bor. Bunda bor, bunda yo'q deymiz. Hamma garantiyali ajoyib. Ko'ngingizdagi bo'ladi. Bu yerda biraz ko'rib turib, o'zi соковыжималка ni olib ketib turib, uyingiz apparat vaqti boshqa joy bo'lib chiqmaydi. Ishi va 100% Точно shu garantiyalar bilan og'abizlar chiqadi. bo'ladi. Ha. Endi Diyorbek Aytaylik. Videoni dim ko'p cho'zib olmali. Ha. Bu yoqda asosiy narsamiz endi Bo'ldi. ustalarga kerak Bo'ldi. bor. Toza Keyin- vajimizdan ham qo'shildi bizlar. Polvon brendini degan ishlar. Keyin Uni ustalarimiz dim yaxshi biladi. Noutbuklar ham bor. Ha, Agar bolalar domlalar, studentlar uchun. buxgalteriya o'qiyman Ha, desa salomat bo'ling. yo Ha. IT programmistchilik ataman desa, Ha. har xil printerlarimiz bor. Ha. Keyin yanada qo'shimchasi noutbuklar bor. Bo'ldi. Keyin yosh bolalarimiz bo'lsa, yana Bundan bolalar keyin bir uchun qator ham ilhom haber har xil olib o'tishimiz mashinalar kerak. bor. Odamlar ko'radigan musofirda yurgan og'alarimiz, opalarimiz ham ko'rasiz. Yana bir yoshdan kirib ortiq bundan zo'r подарка yo'q deb bilaman. Hozirgina trendda bu ham ko'rasiz yana. Ina. Buni ko'rsatib, geliki ko'rsatib, geliki dim yomon ko'rsatib, ina. Eldan parlanam yanadi, ishlanam yanadi, bu. Yaqib ko'rsatib Yak beraman yoqda. ko'rsatib, ilhom. Bo'ldi. Bir qator. Ha, ina. Sesine qarang bu. Ha, gaz. Siz gelincha agar musofirda gaz berib chiqadi, siz kutib olib va joy berib o'ynab kulib ina. Ichine minib, ibrajamiz ko'rsatmang. Jajji qizlarimiz uchundan bu. Ina qurbonlar uchun demaslar deyman, qizlarimiz uchun ham кухня набор. O'zi ovqat pishirib, oldindan tarbiyalanib boraveradi katta bo'yinchadan. Xudo xohlasa, ina qizni ko'p o'zini oshxonada sizga yordam berib, ajoyib berdik ina. Har xil variantlarimiz ham bor. Ina boya bolalar uchun. Ya o'zi. Demak, bu. Buni may desam ham ko'tardimi Ilhom? To'g'risi. Siz ham to'g'ri keladi bu. Ikkimiz Yo'q. desak ham bo'ladi. Ha, ikkimiz minib bir ayol mayibga chiqsak ham bo'ladi bu yerda. Kolyaska To'g'risi, desanglar ham bor. Kolyaska ina. Bu yerda mina sifatli vajdan bu. Yine ishlatayım yine. Buni ko'rsatmang operator yaqinda ikkalik mina xo'shlatib, сетка lar hammasi bu yana ketaveradi. Yozin qishayda bir yaz xo'shlatib taxlab yine. Endi Endi hozir to'xtalib o'tib ketaylik usta akalar. Yana bir narsa aytib o'ting, Diyorbek. Ibidina suv nasoslar bor. Ha, ikkaling Fermerlar operator. Keling, hozir- keling. Bu siz ish bo'lmaydi baribir. Bu siz ish bo'lmaydi. Har xil Bu nasoslar siz bor. umuman ish bo'lmaydi. Nasossiz. Qo'lda qachon shular kerak turmaysiz-ku. Ekindikilar suv sabi. Uni ochib berasizdan kota borib tashiysiz, biz doldirib ajoyib dik qo'yadi bu Ilhom. Nima Keyin- bo'ladi? Ibida ko'pchilik usta akalarimiz uchun har xil instrumentlar bor. Aman. Lazer уровень deysizmi, шуруповёрт deysizmi, ibidaki кафель teradorlar uchun кафель kesadigan apparatlarimiz ham bor. Bu yer Bemor so'radilar, keladi. so'radilar, qo'shildi va bizlarga. To'g'risini aytsam, sizlar dum talab kuchli bu yerlar. Umrlikka ketadigan ishlardan bular. Bir olib turib, bir ishlatib turib, bir стройка etib turib, bo'lmadi bu demaysiz. Buni misol hozir bizlardan ishlayacak kelsangiz, ertaga buni so'rab kelasiz. Zo'rliqdan bu firmani tushunib yetganingizdan keyin. Buni Набор ingni manda tutasiz keyin kelib. To'g'risi. Bularning keyin garantiyasi ham bor, bularning servis garantiyasi Palon brendidan. Qo'rqmanglar arasida. Bu yerları bilgan odam keyin usta bo'lsa odamlar ham qiziqsa bu usta bo'lib ketar Ilhom bu yerlardan keyin ishlatib ko'rgandan keyin qiziqibda Endi aytsak. Buni faqat ustalar uchun emas, baribir har kim Xo'jalikka kerak bo'lsa kundalik hayotida kerak bo'lgan mahsulot odam bular. Bu ham yakunlashtirib qo'shishadi, olib bering. Iloji bo'lsa. Demak, Keyin Diyorbek endi hozir bu yoqda tikuv mashinalarimiz bor. Keyin noutbuklar ham bir qator ko'rsatib, ikkinchi etajga chiqamiz. Bo'ldi, Eng bo'ldi. zo'r joyi Bo'ldi. sababi mebellar bor. Ha. Idishlar to'plam Yana bolalar. Душевой lar ham yomonlari mana xushaylar. Dumyamay mata o'ldirib turadi yana. Ya'ni kara tualet qo'yamanda qiziqadi odamlar bo'ladi. Shuni ham yetaradi. Bu ajoyib. Demak, xush vид barit ochilishi turadi. Uy. Zalotisa qiziqadi odamlar mana oltin свет atib qo'yaman dedi. Ilhom aka. Oltin свет a qiziqaman dedi. O'tir, vaqtim ham deb o'tir, vaqtim ish yerda ko'rib, meni qo'llarim yuvin dedi. Ana shuni insonlarimiz ham mana скромный oddiylik yaxshi ko'raman degan insonlarimiz ishini xato emas. Ajoyib, benim ichki variantlarimiz bor, Ilhom aka. Bu yerda ham toza yerda bo'ladi. Bitin. Yangilanish oldimi? Bizada ham o'tmayotgan boshqa ish yo'q. Tez yangilanib turadi. Hepta 10 kun. Bo'ldi. Hamma Hammasi zamonaviy, ketadi. Sifatli. Dunyo mo'sh. Javob. Bu yerda o'rnatilib, ustanib ketirib beradi. Ko'nglingiz o'qisin, ishingiz ko'rib ketsangiz ham ishingiz boradi. Yo izingizdan singan berib chatlaringiz Ya, bormi? Unday narsa bor. Ha. Esa tepaga chiqamiz desa, Ilhom Ha, aka. ichida hozir Xudo bir xohlasa. qator noutbuklarni bir Bo'ldi. ko'rsatib o'tamiz. Ha, Keyin noutbuklar. tikuv mashinalari. Bo'ldi. Noutbuklarning har xil usuldan bor. Bemalol ko'rib, Bemalol bu noutbuki. bir pasport bilan bo'lib to'laylik, olib ketaverasizlar. Hech qanday oldindan pul to'lash degan narsa yo'q. Muammo edi. Biz hozir kameraga Ha. gaplar turibdi deb o'ylamanglar. Ishida kelib, sizlar живой ish va tutgan shu gap gapimiz bilan shu yerda bo'lamiz. Постоянно xizmatda Ha. Xudo xohlasa. Narxlar ko'rsatib o'tib keting. Bular o'ylashi mumkin hozir YouTube'dagilar bu narxi просто qo'yib turibdi. Keyin biza borincha olinadi deb o'ylamanglar. Ishi narxlar Yo'q. Скриншот etib qo'yinglar. Agar doim ko'nglingiz bo'lmaydi bo'lsa, ishi narxdan bo'ladi. Turadidan bular, Ilhom aka. To'g'risi yopar odam, men odam qiziqtirib akkalab ondan keyin boshqa narx yopishtirib turadi. Yo'q, Bizlarda bunday hech qachon narsa, yo'q. bunday narsa Ha. bo'lmadi, shu narsa ham bo'lmaydi. Klientlarimiz ham mana mamnun bo'lib ketib turibdi. Ustida issiq bu kadr ham bir qo'shib o'tib keting. Asosiy telefonlar ko'rsatdi. Ha, keling. Telefonlar Yandan keling, operator. Arzonlab qoldi. Yandan keling. Telefonlar bir qator ko'rsatib o'taylik. Yana dum narxda скидка narxda qo'yilib turibdi Ha. hamma joyda. Honda yana ходовой telefon, ish telefoni ko'rsak X9ni bunlardan talab kuchli bunga. Наоборот, boshqalarda qimmatlab turibdi, наоборот bizlarda 5 444 ming so'm sotilgan, 5063 ming so'm turibdi. Bu narxi скриншот qo'ying agar ishonmasangiz. Lan duradigan emas bu. Hozir kamera uchun tushirib yo'qoladigan emas, Ilhom aka. iPhone'a talab ko'p bo'ladi. Ha, shuni aytchak edim. iPhone'lar ham ko'ring. Yana iPhone'lar ham ishlatilgan Yana iPhone ko'p so'raydilar. Ha. Bemalol bor, kelaveradilar. Ha, ko'rib, Bo'lmasa- lekin bu hech ya bu ochilgan, ochilgan ekran almashgan hech emas bu. Biza чистый o'zimiz ishongan, tekshirilib kelib turgan joylar haqqamiz. Eben ya ochilmama paket Samsung eng oxirgi modellarini badidan mijozlar uchun S20 Ultra turibdi ag'a. Bu telefonni ishligini o'zingiz bilasiz. Bilmayman o'zi ishlatib paketlarini ochadi. Ha, endi Endi kimdir savol tug'ilishi mumkin, Ilhom aka. Do'stim, iPhone'larni uchun bu ishlaysiz turibdi. Buni tozasini ishlataman degan mijozlarimiz uchun ham akkalib beriladi. Paketni ishlatib Заказ ochadi. Darrov keladi. Ajoyib Muammosi. deb ochadi. Bu yerlar u xizmatlarimiz ham bor. Ha. Esa Ilhom aka deb chiqaramiz. Bo'ldi, tikuv mashinalarini bir ko'rib Bo'ldi, o'tsinlar. keling esa. Tikuv mashinalari har xilisidan bor. Overlock deysizmi? Buni usti cho'rt oldimi, Ilhom aka? Ha, Bu endi tikuv talab mashinalar. ko'p ku. Usti cho'rt oldi bu Hamma esa. yaxshi, o'zini narxini bo'lib to'laylar, berib turgandan keyin Ha. kim olmaydi, hamma oladi. Ha. Kimdir tikuv sexa chaman desa, 10 dona kerak desa, 10 Tamam. 20 ni kerak desa, 100 20 desa tani 100 topib boriladi beraman. ish qilib. Ha, Количество qaysi o'ta varianti ketdi. deysizmi? Keyin dazmollari deysizmi, hamma ichi bor. Keyin bu yerda menga bo'lib turganman, qaraman. Buni agar xarid etadigan bo'lsangiz, uyingizga olib borib, Ha. O'zini stollari bor, o'rnatib, Ustanib keltirib ishlatib ishlatib ko'rasiz. beriladi. Ha. Endi o'zingiz tikuvchi bo'lsangiz, tikib ko'rasiz, nodir muammosi bo'lsa, Birni tikib garantiyasi bor. ko'rishingiz ham o'tiramiz, birni tikib bir готовый Ha. etib qo'ysangiz ham kiyib ko'rib, mana ularni teknarsini olamiz. Kerak bo'lsa. Ya, har xil firmanikidan bor. Faqat jag Ha. emas, bayo bor. Operator Blues bor. ibalarni ko'rsatmang ish choralari. Xo'sh, olib turibdi. Gaz plita xarid etdilar, ustanib ketdilar, balla tayyor turibdi. Issi bo'lib turibdi bu. Qo'yish успеть etmaydi bu toza ishlar. Kelaringlar. Sen ikkinchi etajda mebellarni tanishtirib o'tadi. Ajoyib, keling. Ishi ko'p qazarzimizni yana xabarimiz bor, ko'p islohotlar, ko'p tashkilot ochilib turibdi-ku. Ha. Ishi vajdan ham ko'p talab bo'lib turibdi. Bu vajdan ham zo'rda yetkazib yo yetkazib bilmay turibmiz yana. Agar bu Kreslolar. vajdan ham havo kreslo yana. Bilmayman vajdan bular. Ko'p yana geymerlarimiz uchun sharoit yaratildi, ko'p kompyuterxonalar ham nima bo'ldi, kibersport hamma vajdan yana. Yana bu boshqacha vajdan yana. Ilhom Ishqilib. aka, keling Ilhom aka. Yo'q, O'tirib men ko'ringmi? ko'rganman-ku. Yo'q, Ilhom aka. Bo'ldi, yaxshi o'tirib. Bu yerga ko'ringmi Ilhom aka, yana. Bir ajoyib deb. Ilhom o'tirib shatadi bu. Ne gap bo'ladi bunda? Bilan orqaga tortaman, orqaga tortib Ya, bilaman-ku, men ishimni endi Endi. mijoz Bunda o'zi gapga keladi, ammo O'tirsang o'ynab o'tiraversan bunda. Boshqalarda xor ketadi, bu vach o'zi gap operator kelib yaqin, ibillarni qarang. Nafas olib turadi deyirlar, nafas olib. Derlar ketib, ya'ni uning problemalar bo'lmaydi. Agar o'tirgan sayin o'ynab o'tirasan, ichiga kirib ketasan. Kreslolar ham endi har xilisidan bor. Ha. Ha. Assortiment ko'p, aytibmanku, yo ko'p Narxi- turibmiz bera, yo ko'p bo'lmay turibdi. Narxi Dum 2 talab 438 ming so'm. Naqd bundan tushib beriladi. Xohlasangiz foizsiz o'zim bo'lib beraylik. Ibojaga qaratdim. Ilhom aka qaratdim. Ina, Polat Alemdar. Ustasi Polat Alemdar ekan, ina. Yarashadi ekan sana. Ina. Keling, operator, ina ko'ring. Bichasini solib turadi. Bu baho siz kelincha hamisha bahoda turadi bu. Ina. Polat Alemdar bo'lib Endi o'tiramiz. qara. Sen Mafiya shu bo'lib. ishini kursilarda o'tirib, Ilohim, kun bo'yi ha. ishlab, horg'andan keyin Ha. uyga borgandan keyin sana nima kerak bo'ladi? Massaj kerak. Ina, Ina, ibojaga. Xohlasangiz bunda. Ilhom aka Bu o'zingiz hammani ko'rsatib, massajdan. xo'shlayotib, keling. Buni hozir ishlatib bo'lmaydi. Yo'q, ishlatib bo'lmaydi, bir ko'rsatib man yaxshi berib beriladi deyman, bir xo'shlayotib. Ina. Ina. Ina qilsinlar. Keyin Bu hojana hojatxonamiz uchun Ha. yaxshi vajdanmi? Ajoyib dakib berib qo'yasiz, baraka top bolam deb duosini olib birisi bu yerda. Pushaymon bo'lmaysiz ish qilib. 15 xil funksiyasi Ha. bor. Беспроводной Zaryadchiki bilan monitor degan telefon muzika qo'yib, o'rnatib, berdingiz, kinoni xo'shlayotib. ko'rib, massaj olaverasiz. Ha, ibn rejimlardan ko'rsatmang, keling, operator. Ibn svetlar ham xo'sh bo'lib turadi. Dam uyingizga qo'ygan vaqtda ham dim boshqacha vid berib turadi. Dam o'zi bilgan odam biladi bu yerda sifatini, boshqasini. Ishchandan ko'rsatsang, oyoq qo'yib o'tiradi. Dim boshqacha dammi? Agar ariqlash niyatida, ya'ni vajara baribir yani xotin qizlarimiz bo'lsa, erkaklarimiz bo'lsa, tinib ketib, uni ustida turadi, ajramaydi. Durib Vibrator. vibratordanmi ariqlatadi. Yo'q, mana bu uka kattalik etadi desangiz, ibn kichkina Oyoq uchundan skromniy varianti bor. Men kvartirada yashayman deydi. Yosh oilalar bor, misol sig'maydi, joyim qolmagan desangiz, iminchakka variant olib qo'yasiz. Shkaf ichidan nereye qo'yib qo'ysangiz ham joylashib ketaveradi aziz bu ходовой. Dim zo'r vajada. Endi Diyorbek, Aytaylik. bu yoqda ko'pchilik ayollar qiziqadi idishlar Ha, salomat bo'ling, ha. ko'rsatib o'tadi. Har xilisidan bor. Dim Mana xo'sh endi vajada. Gaplasa gap ko'p bular. Ha. O'zlari Xotin ayol qizlarimiz dim qizlarimiz yaxshi o'zlari biladi. kelsa, Ibajini, Qaysidan ibaja qarang. Amerikanskiydanmi? boshqacha Biz yosh narsa. vaqtda havas etganmiz bu. Kinolarda ko'rib, ishini kotim bo'lsin mana deb havas et katta olamiz. Yana hozir yoshlar uchun, bolalar uchun akkalib xo'sh aytib ko'pmiz yana. Operator ibalardan ham ko'rsin menga. Ikki bola bemalol Ikki katta etajli bo'ladi bunda bo'ladi. yashab. Katta bo'ladi. Endi- Ibajani qarang. Skromniy foydalangandan bundan Ilhom ibaja qarang. Ha, Ibaja man qarang, man ibaja. shuni aytgan Ina, edim ina. hozir. Iba qarang, iba qarang. Shkaf ham kerakmidi buni hammaki? Ivan tarafidan endi Hamma ugolovning endi, narsasida turibdi bu. Bu yerda turibdi, uni ko'rib Ha. tushunadilar uni. Bu mayassan men ham ko'taradi bu. Sifatına garantiya. Yomon ish bo'ladi, dum. O'ta. Keyin bu yerda O'ta yana sifat javob. shifoxona ugolovlar bor, Ina. mehmonxona uchun bor, Ina. keyin stol stullar bor. Bo'sh kirib Hammasini turasing, bor endi nimani Ilhom ina. Bir o'tirding tamom. Yopishding ikkala uka deb o'tiraverasiz bu yerda qo'ygandan keyin uyga. Endi Bir yerga bosasiz ham. Diyorbekda ikkala nomida. imondan akkitmindan. Bo'ldi, xudo Keyin biz xohlasa. boramiz tashkilot. Ha, ana. Ilhom ham tushunadi. Ina. Ina. Ishini o'ylayman, ina skromniy aytib, mehmonxona, zal, dena odamlar yeyapti, do'stlar ishadi. Ina bagemalar dursa ina uyda. Eng Ilhom aka, Ha, deysiz. Bunda o'tirib joyim tashlash yana. boshqacha ko'p. Xalq uchun bular ag'a. Xalq o'ylagan holda Ya turamiz. pastda televizorlari Ha. aytib o'tganda Ha. jahon chempionatida aytding-ku. Ha. Ina shuni olib borib, 55likmi, 65likmi Ha. televizorga qo'yib, Buni ham mehmonxonada ko'rsatib o'tamiz hozir. Yomondan turibdi. ko'rsang вообще. Tayyor turibdi, tayyor. Kelaning. Buni kelaning operator. Keyin bir Bu joyga qarang. 12 odamlik ustal kursilar ham bor. Ina. Har xilisi bor buni. Ina. Bu yerda hozir sifati dim Ina. zo'rimdan turibdi, kursilar ham Ina. mog'imdan bor. Boshqacha yozdan bang. Ha. O'tirg'oq vaqtda meni bor qarang ina. Bor qarang. O'tirg'oq vaqtda cho'kkida ina. Voh, ima qarang. Operator gel ko'rsin bu yoq buni ima qarang. Oo, o'zini xonna gap turaveradi axir bu yoq. Dim boshqacha materialdan bu. Uni bilgan odamlar barqdan yaldiraydi ina. Imilla sirg'a vaqtda qo'lingiz ima qarang, ima qarang Ilhom. Ko'rib turibsiz, ina, Ha. ina. Ilhom, ima veja qarang. Ina. Qo'lingga zataveradi degan sen. Turmaysan bunda. Uyingga qo'ygan mehmonni getirolmaysan bu yerda o'tirgandan keyin. Yaxshi-ku. Neda olding deb qarab etadi. Ya har xilisidan bor. Kelib Ha. ko'raveradilar mana. Ha, salomat bo'ling ina. Bilgan odam biladi bu yerda. Shkaf, yakka shkaflar ham har Yakka xilisi bor. shkaflar bor. Ya, Ibaji ko'rsin, keling. Keling operator. Bu yerdan yana qo'shib o'tirib, olib qo'ygan Ha. yaxshilar yo'q. Ibajidan ko'rsatib bering. Endi do'xtor, ya uyda shoxonani aytib o'tdim. Ha. Ya televizor 65lik, Ha, penal komplekt. bor. Bu yoqdan kelib olib bering. Iloji bo'lsa. Mehmonxona Ha. olib borasan, qo'yasan mana Ina. shoxona. Bundan boshqacha. Shoxonada o'tirib futbol ko'rib o'tirasan chempionat. Salomat bo'ling. Olimsiz. Ina, klientlarimizdan gapni довольный bo'lib, meni ibaji, mina скромный ejra bo'ladi, ina. Ha, bu Кухня, турецкий. Кухня qo'yib qo'ysangiz ham bo'ladi, xo'sh, Ha, choy ichgan vaqt ham ajoyib deb, mazara deb. Bu ejra o'ylamanglar qo'shib beriladi bu deb, lekin bu ejra o'zi ham sifatdan bu. Kerak bo'lsa hamma yana komplekt etib olib ketish neyiz bor, shuncha ko'p ko'pmiz, mijozlar hozir bu yerdan stol xarid etib, bu uchun ham yugurib bilmasin degan qulayliklar maqsadida qo'yib turibdi bu. Bular vajdan ham sotiladi. Bu ham har xil variantda bor. Xo'sh, ko'nglingiz yoqqanini olib ketasiz komplekt. Bu stol olib ketdim sizlardan. Boshqa yer hozir mebelga ketanda qiynalib bilmaysiz hamma. To'g'risi. Hamma qulaylik yaratib berib ko'pmiz. Iminchi vajamiz ham bu vid bertda xo'sh ya'ni hammasi ajoyib. Endi bu bu yana yoqda o'tamiz. Eng asosiysi yaqinda Yo bola to'y uchun axay. to'y ataman deganlar uchun bu Ana, ana. Uni olsam bunga 74 qachon uylanaman? Uni olsam bunga 70 qachon uylanaman deb o'ylanib bilmaysizlar endi. Спальный Hammasi komplektlar kelishi- ham. Endi qaranglar, do'konda 200-300 turibdi. Turlari ko'p, hech qanday muammoli joyi yo'q. Katalogimiz bor. Katalogda bemalol ko'rib tanlasangizlar bo'ladi. Ina. Biraz qisqacha chiqib ko'pmiz. Ha, ina, ina. Ko'rarasizlar, sifat gaplasın, sifat. Ina geldi. Bir nerede açıp tuttu, bir barmakta ketib turibdi. Bir barmakta. Ina, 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 ina. Ina ko'ravering, ishdan ham ko'rsang, ishdan ham qiziqadigan kichkina ham katta. Bunisi Ina, material ham boshqacha o'zi narsa. ketdi, ina, o'zi ketdi bilan ham ko'rsang, o'zi ketdi. O'zi torta bola пылесос i bor. Gelik bu, gelik. Eva qarang, ina, ina. Bir qo'lda ketdi, ina, ina. Tar, tur, taban qirilib, uncha kuyajlar bo'lmaydi. Esa endi Diyorbek videoni oxirida Aytaman. aytib o'tamiz. Ayting. Telefon nomeri, manzili. Sababi hozir videoni Ko'pchilik ko'rdingiz. yomon. Shu narsalarga kimdir yaqinlaringizmi, kimdir ehtiyoji bo'lsa, videoni uzatib qo'yinglar. Bemalol. Like bosinglar, obuna bo'linglar. O'zimiz xizmatdamiz shu Endi yerda. nomer aytib o'tamiz: 95 dan 316 45 55. Manzilimiz Xazar sentrida. Bu yerda o'zi холодильник ustaxona bor. Shuni to'g'risida joylashgan. Ya'ni Shoh bir tarafdan kelsangiz, Ha. Drujba taraf, Pitnak tarafdan kelsangiz, o'ng qo'lingizda bo'lasiz. Center tarafdan kelsangiz, холодильник lar to'g'risi chap qo'lingizda hamroh deb turibdi. Ish grafiklarimiz 1-iyundan bozor 24 7 ishlaydi. Ya endi 24 Ya 7da endi 24 yo'q, dam olsiz ishlanadi. Ha, endi dam Aytsak olsiz shu, endi ishlaydi. ko'pchilik shuni tushunadi, dam olsiz ishlagan bo'ladi ham. 8dan 7 7gacha. Endi mijozlarimiz bo'lsa 8 9gacha ishlaydi. Ha, ishlayamiz, xudo Mijozlar uchun. Uxlanmiz biza. Ha. Biza ish vaji ko'rib qoldik, ochib bering do'konni, man срочно ketchakmiz desa, iloji topiladi Ilhom ha, to'g'risi biza xalq xizmatidagi odam ha. To'g'risi shu xalq o'ylagan holda yana bo'lib turibdi bu ishlar, ha. Biz o'zimiz o'rayda bo'lsak, bu deb o'jati bilmaylik, bilmam donishtiribdi. Xalq o'ylab shu ko'rib ham bir quvonsin, olganing bo'lsin o'zi deb hammasi ko'rinib turibdi ham meni 100%. Endi shu mijozlarimiz bir yaxshi gaplaring bo'lsa ayt, keyin videoni yakunlaymiz. Bo'ldi. Esa hammangizni kutamiz, klientlarimiz bo'lsin. Endi bo'lajak niyatini ko'rib qo'ygan giyoh bolalarimiz boshqa kompyuter kerak bo'ladimi, ko'rsatib o'tilgan barcha texnikalar hammasi bor. Bu yerda hozir ko'rsataman desak 7000 dan ko'p mahsulot, u vaqtlar zamoni, vaqtlar bilasizlar, u odam vaqti neden qimmatligini shundan ham e'tiborlar ajratib ko'rsangizlar, like bosib, поделиться qilib qo'yasizlar. Hammangizni kutamiz, sizlar uchun xizmatdamiz. Ilhom Hammangizni kutamiz mijozlar. Sog' Bir bo'ling. narsa aytib o'tmoqman. Ayting, ayting. Endi uzoqdan tashrif buyuradiganlar yo bir gelish sal qiyinroq bo'ladigan mijozlar uchun bizlar ya'ni nomer aytib o'tdim: 95 316 45 55. O'zimiz aytib Shuni telefon ursalar, o'zimiz boramiz, akkalamiz. Issiq mana konserv ko'rishib vaziyat ikkaladi. Qiynalmaydi gelishdan. Sog' bo'lasizlar, salomat olasizlar, hammangizni Ko'rishamiz. qolamiz. Ajoyib.